Bugün 1 iyul saat 17:30. Aynı paytda bulg'or qalampirlarimizda azgina muammo paydo bo'ldi. 2 kun oldin tomchilatish tizimi orqali bulg'or qalampirlarimizni sug'orudim. Sug'orish jo unaqa ko'p cho'zilmadi. 1,5 soat sug'ordik. Lekin qandaydir o'sha suv ham ekinga ko'plik qildi. Natijada kechadan boshlab tuplar o'lishi boshlandi. Kecha bittasi o'luvdi naryoqda, bugun bittasi mana so'lib turibdi. Hozir to'liq o'lgani yo'q, tushunmayapti. Balki hozir buni tiymayapman-da. Yulay dedim, hozir salqin tushganda go'yoki barglar sal mana o'ziga kelishga harakat qilayotgandek tuyulyapti. Chanqagan desam, yerga suv ichgandi. Yana ham kuzatamiz. Buni hozircha yulmay turaman. Nariyog'dagi haqiqiy o'lganini yulamiz. Hozir birinchi taxminimiz o'sha bulg'or qalampiriga suv sal me'yordan oshib ketgan. Bundan keyin suv quyishda juda diqqatli bo'lishimiz kerak bo'lyapti degan fikr uyg'onyapti. O'lgan tub maydonda joylashgan, buni biz sug'urmasdan shu belidan sindirib olibdik. Endi sekin sug'urib tomirini kuzatamiz. Nima bo'lgan ekan? Bu tomir tagi qorayib qoptincha o'q tomiri azaldan o'zi zarar ko'rgan ekan. Mana bu yerdan yangi tomirlar bilan o'zini tiklashga uringan, lekin asosan tushunchimcha mana bu yerda jigarang bo'lib qolgan. Muammo shunda. Hozir yana yuvib ham ko'raylikchi. Yuvib ko'ramiz. Ildizni yuvib ko'rdik. Holati shu. Mana bu yon tarafida mana oq bo'lib turibdi tomir. Bu yerda ham qisman pasti mana jigarang bo'lib turibdi. Juda bir chirigan desa chirimagan ham. Bu endi fuzarios solishga kirarmikan? Nima deb o'ylaysizlar? Men unchalik ayni paytda tushunmayapman. Bir qarorga kela olmayapman. Bu masalani hali agronomimizga ham ko'rsataman. Siz nima deysiz, bu nima bilan bog'liq? O'sha suv ko'proq berilganligi bilan bog'liqmi? Fuzarios solishmi bu? Ildiz chirishiga o'xshamayapti. Yoki boshqa narsami? Va mana bu jigarrang bo'lgan qismi ham shu bir nima muammo bir ko'rinishimi yoki ilgarigi ildizlar o'zi shunaqa jigarrang bo'lib qoladimi? O'shani ham uncha hozir tushunmay turibman. Bu bo'yicha fikr mulohazalaringizni qoldirsangiz xursand bo'lardik. Ildizni yana ham yaxshiroq ko'rishingiz uchun tepaga oldim. Mana mana bu yerlarda ozgina ustida bir qandaydir ya'ni zamburug' sifat bir bolalar bor mayda chuyda. Endi u ahamiyatlimi yo'qmi bilmayman. Yana ham shunga ham e'tiboringizni qaratishingizni so'rardim. Ora suradan ozgina. Balki bu ildizni o'zini odatiy holidir. Ilgari e'tibor qilmagan ekanman. Odatda shu ya'ni suv ko'payib ketishi bilan namlik ortishi bilan bog'liq bo'lgan holatlarda tomir zarar ko'rib boshlansa, avvalambor profilaktika sifatida Previkur qo'llash tavsiya qilinadi. Ozgina yengil holatida ham boshlanishida Previkur ham yaxshi samara beradi. Undan keyin yana ham kuchliroqlari bu Maxim yoki bo'lmasam Ridamil Gold'dan bor. Ya'ni Previkur eng yengili, Ridamil Gold esa kuchliroq, Maxim yana ham kuchlisi hisoblanadi. Uni ildizidan quyib chiqishadi odatda shunaqangi tomir zarar ko'rayotganda namlikdan. Faqat bir 4 kunmi 5 kun oldin oxirgi suvda toza suv quygandik. 4 kunmi shu 5 kun oldin o'tli suv berdik. O'sha yerda biz aytib ham o'tdim. Trixodermali gumat qo'llanuvdi. Uni xususiyatida, ya'ni shu Ivan Afsinskiydan qo'llanuvdik. Uni xususiyatida o'sha har xil zamburug'li kasalliklarga qarshi kurashda, oldini olishda fungitsid vazifasini o'tashi yozilgan edi. Meni o'ylantirayotgan narsa shu.
bir 5 kun oldin qo'llanilgan bo'lsa u o'zi biologik holatda bu kurashyaptimikan? Qo'shimcha shu ildizga hozir dori bersak ularni kuchini kesib qo'ymaydimikan, ularni zarar berib qo'ymasmikan ularga deb. Balkim o'sha Trixodermali gumatimiz ham o'zini ishini boshlagandir, ta'sir kuchini boshlayotgandir. Bu borada siz nima deysiz? Yoki bo'lmasam shu previkurni analogi bor bizda. Shu previkurni qo'llasakmikan? Aliga agronomimiz bilan bir gaplashganimda bargidan sepsangiz ham bo'ladi, agar aliga fuzariyoz solish holati bo'ladigan bo'lsa u ham yordam berishi mumkin dedi. Faqat u ham ya'ni shu previkur qanchalik trixodermaga ta'siri bor yo'qligi haqida hech bir aniq fikr bildira olmadi. Lekin shu ildizidan bir 200-300 gram quyib chiqsa aslida yana ham yaxshiroq bo'ladi men bilganim. Endi bu holatda aytganimizdek nimaga trixodermaga zarari bo'lmasmikan deb o'ylayapmiz. Bu bo'yicha bilganlar bormi? Hurmatli obunachilar, sizlarning ichlaringizda o'zlaringizga tavsiyalaringizni bersangiz. Ayni paytda biz nima qilaylik? Trixodermani o'zi hal qiladi deb biroz kutaylikmi? Yoki darrov bu holatda qandaydir bir kimyoviy chora qo'llash kerakmi?